Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilarim, aziz do'stlar. Bugun qarshi mashina bozorini aziz do'stlar ko'rishlaringiz mumkin. Mashina bozorimiz, marhamat. Mashina bozorimiz. Do'stlar, birinchi matizimizni davom qilamiz. Mashinamiz Matiz shampanski rangda do'stlar. Mashinamiz ekonom motorda. Akkumulyator holatlari ko'rishlaringiz mumkin. Mashinamizda gidrolik yo'q. Balonimiz marhamat. Yaxshi holatda balonimiz. Hali ancha yurib qoladi. 2007-yil. Bagaj holati, zapaska bor. Damkrat kulchlar yo'q. Yo'q ekan. Savdosingiz. Qadirish ham mumkin. Mashinamiz salon holati. Ko'rishlaringiz mumkin. Salonimiz 158 000 probek. Torpedamiz rezina tashlab qo'yilgan, polik qilinmagan. Salonimiz Matiz yili necha ekan? Buni yili 2007. 2007-yil. Qarshi mashinasi. Qarshi mashinasi. Nech pul deyapsiz pulini? Buni 32 so'rayapmiz, kelishtirib beramiz. Benzinga 32 deyapsiz, ha? 32 chiqadi narx. Endi kelishamiz. Olar bo'lmasa kelishamiz. Kraskasi toza, urilgan, durtilgan joyi yo'q. Urilgan, durtilgan joyi yo'q. Kraskasi toza. Kraska toza. 30 ga savdo qilishlaringiz mumkin. Balonlar o'rta holatda. Balonlar o'rta holatda. Telefon nomeringiz? 90lik 314 2070. 2070. Do'stlar, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, navbatdagi mashinamiz Matiz oq rangda 2000 motorlarimiz ekonom motorda, akkumulyator holatlari, gidrolikamiz bor. Faralarimiz sarg'aymagan, yaxshi holatda. Balonimiz yaxshi holatda balonlar. Salonimiz ko'rishlaringiz mumkin. 97 000 yurgan, hali bir kuni yurmabdi. Pioner magnitofonlarda salonimiz salopan kiyizib qo'yilgan. Kichik holimiz yo'q, do'stlar, poligimiz yo'q, rezina tashlab qo'yilgan. Olganingizdan keyin polig qildirishingiz mumkin bemalol. Mashina benzinda. Yili 2010 ha? Ha, 2010. Qarshi mashinasi. Qarshi mashina. Puli necha pul deyapsiz? 37. 37 deyapsiz. Buni kelishtirib beraman. Luks konditsioner 35 lik chiqib qoladi. Ha, chiqadi. Luks konditsioner. HD zavodga shoxchalar. Qash devit. Qash devit. Qash Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 314. 314. 2070. 2070. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdosini qilib olishlaringiz mumkin.
ماشینامز حالته. دوستان نباید دیگه ماتیز ماشینامز. کورش لرز ممکن. ماشینامز حالته. موتور. موتورم استاندارد موتور ده دوستان. ایکانوم موتور ده. گیدرولیک همیز بور. ماشینه ده. اکومولاتور حالت لاره. یاسی که اون کرد حالا. ماشینامز. بالونمیز خال یورو بیرد دوست دارم انشا بالون یاش خالاته سالن خالاته ماشین بنزین ده دوست سالونمیز دوست ماگین تفله پولیک خلم مات ریزین لاتاشا پولیا یورویان کیلومترم 72000 یورو بود ماشینم زیاش خالات ترپید خالات ارکا طرفتن کورنیش ماشینم زی توس که کل پیله خویل یه نگه ماشین اکه ماشین نیچ پل لبس خروش اکه جان خروش خروش دیب سیز هم قرقه چقدر نفس که گپلش همس گپلش هست هم قرشه ماشین هست قرشه تلفون نومیریز 90 720 93 54 دوستا بیمولو تلفون قرشه از مکه ماشین همس خولاته دوستا ساود آقای جوده ماشین ساود لپی دوستا نیچ پلگه ساود لپی ماشین؟ 35 یارم 2009 35 یارم گه ساود لپی دوستا ماشین همس یخش خولات دیکن ماشین نیچه می یورگن موشه؟ نیچه می یورگده؟ قرچه می؟ قرچه می یورگنه که ماشین همیست